Nega bu yerga keldik o'zi? Xabarchim bilan uchrashuvim bor. Qayoqqa? Shu yerda o'tir. Xavotirga o'rin yo'q. O'zim barini hal qilaman. Bu yerda nima qilyapsan? Sekin, sekin, tinchlan. Qurolingni chur. Ular yomon yigitlardir. Bu nima qilganing? Unda video kamera bor edi. Yordam bering, oching. Menga o'q uzdi. Nima kerak, sobot, kirmayman. Yordam bering. Qo'y, to'xta. Hammasi joyida, sizga yordam beramiz. Vesni topdik. U shu yerda. Ularga faqat kamerangiz kerak, xolos. Menga shakar kerak. Quloq sol. Menga muammo kerak emas. Politsiya shu atrofda aylanib yuribdi. Menga politsiyachi o'q uzdi. Seni boshing uchun mukofot tayinlashdi. Sen nima qilasan? Arejaga qaytaman. Qotillik bu qotillik. Kim bo'lsang ham.